Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Yangi eshitdik, Murod 9-otib borayotganlar. Olmazor tumani 5qo'rg'on mahallasida joylashgan orientir Tansiqboyevda 3 sotixli hovli sotilyapti. To'liq bitgan, faqat fasadlari qolgan uyimizani. O'rtada mana bu yerda ikkita zelenoy zonasi, navestek bemalol ikkita mashina sig'adi, yozgi oshxonalari bu yerda joylashgan. Bu kiruvish darvozamiz. Binoyimizning ko'rinishi. Hozir ichkarini panirovkani bitta masalaga tanishtirib o'taman. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta hol joylashgan. Keyin bu hovlimizdan zalga o'tiladi. Burada bitta katta zalimiz var. Mana shu hovlimizni va mana bu prixoshkamizni tegi podval bo'ldi. Podvalimizda как холодная комната bo'ldi. Mana shu joy tegi shundoq. Keyingi xonamiz bu oshxona. Oshxonamizda ko'rayotganingizdek bemalol ovqat tayyorlab va ovqatlanib o'tiradigan joy bor bu yerda. İkinci qavatga chiqurishimiz, bu yerda podvalga chiqurishimiz, keyin bu yerda vanna joylashgan. Vanna shundoq yonida bo'lsa, sanuzel razdelni bo'lib turibdi va bu yerda birinchi qavatimiz uchun spalni joylashgan. Keyin bu yerda orqa hovlimiz joylashgan. Orqa kichkinagina hovli, orqasida bu yerda kotelni, keyin bu yerda ko'rayotganingizdek quyosh tushadi, havo aylanadi, bu yerda bemalol sushilka quvorsa bo'ladi. Hozir ikkinchi qavatni panoramikasini ko'rsatib o'taman sizlarga. İkinci qavatga chiqurishimizni, chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta spalni joylashgan. Keyin shunda spanlarimizning yonida razdelni sanuzeli joylashgan, bu yerda sanuzel, keyin shunda yonida o'zini vannasi bo'ldi. Keyin chiqqanimizda chap qo'limizda yana bitta zal, ikkinchi zal. Agar kimgadir spanlar kerak bo'lsa, bu xonani bemalol spanlar qilib yuborsa bo'ladi. İkinci xavatımızda deki ikinci xonamız bu. Keyin bu ikinci xavatımızda deki üçüncü xonamız bu attı. Üçüncü spanlı. Ve ikinci xavatımızda deki 4-chi xonamiz bu otdi. 2-chi qavatimizda 4-ta xona, 3-ta spalni, 1-ta zal yoki 4-ta spalni desa ham bo'ladi. Bu obyektimizga reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Mana shu yerda telefon qilib, ya'ni joyi egalaridan to'liq ma'lumotni olasizlar. Oldi tarafida mana bu yerda balkoni bor. Hovlisiga qaragan Olmazor tumani shunda Tansiqboyev yonida joylashgan 3 sotixli hovli. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida.